Rasululloh. Mana shu oxirgi manzilgohiga boradi. Ey musulmon birodar, hamma o'lib ketadi. Prezidentmisan, vazirmisan, raismisan, ma'limmisan, bankirmisan, biznesmenmisan, hamma o'lib ketadi. Bu hamma jamlagan mol dunyo qolib ketadi. Faqat o'zimiz bilan agar nasib qilsa mana shu materialni olib ketamiz. Mana shu kafan agar ki nasib qilsa, hammaga ham nasib qilmaydi. O'zlaring eshitgansa palonchi suvda oqib ketibdi dedi. O'liklari topilmagan. Palonchilar yonib ketadi. Ko'pishiga ham nasib qilmaydi kafanda. Men bu gaplarni aytmoqchimanki, hamma oxiratga tayyorgarligini ko'rish kerak. Bu mayitimiz tayyor bo'ldi. Endi qabrga borganda